Loft dizaynida siz bilishingiz kerak bo'lgan 6 qoida. Birinchi qoida bu xonalarning katta va baland bo'lishi. Oldingi videolarimizda gaplashganimizdek, loft dizaynining kelib chiqish tarixi sanoat binolari va zavodlarni yashash xonalariga aylanishi bilan bog'liq edi. Sanoat binolari va zavodlar esa katta va baland holatda bo'ladi. İkinci qoida bu derazalarning kattaligi. Bilamiz, zavod binolarda derazalar katta bo'ladi. Albatta, pardalarsiz ham bo'ladi. Sababi inqiroz davrida yangi ko'chib kelgan aholida ortiqcha mablag' bo'lmagan va ular ham derazalarga parda olishmagan. Shuning uchun ham loft dizaynida asosan binolarning derazalari katta va pardalarsiz ko'rinishda bo'ladi. Uchinchi qoida devorlarning asl holaticha g'isht va beton holida qoldirish. Endi buni ham sababini aytib o'tib ketamiz. O'sha davrlarda, ya'ni inqiroz mahal ortiqcha mablag' bo'lmagan. Shuning uchun ham devorlar o'z holicha qolgan. Hattoki devor quvurlari yoki ventilyatsiyalar ham o'z holicha ochiq qolgan. 4-chi qoida kommunikatsiya elektr simlarini ochiq qolishi. 5-chi qoida yog'och fakturalarning ishlatilishi. Turli mebellar yoki stol usturlar loft dizaynida ishlatishimiz mumkin va pollarni o'z holicha qolishi shular jumlasidandir. 6-chi qoida esa mebel yoki dekorativ retro ko'rinishlar. O'sha vaqtlarda yana ortiqcha mablag' bo'lmaganligi uchun eski mebel stol usturlarni ta'mirlab foydalanishgan. Bu ham loft dizaynining asosiy belgilaridan biri hisoblanadi. Agar video sizga yoqqan bo'lsa, like bosish esdan chiqmasin va kommentariyada keyingi video qanday dizayn turi haqida bo'lishini yozib qoldiring.